Assalomu alaykum, aziz kanalimiz obunachilari. Lifestyle Uz kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan va videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan kuzatib borayotganingizdan bog'oyatda xursandmiz. Agar birinchi bora kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmalarini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Sababi yangi qo'yib borayotgan eng so'nggi modadagi chiroyli liboslarni kuzatib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga yangi fasondagi so'nggi modadagi liboslarni taqdim etyapmiz. Ushbu taqdim etilayotgan liboslar sotuvda bor. Bularning narxi va razmerlari bilan tanishish uchun opisaniyada Telegram silkamni qoldirganman. Har bir videoni kommentariyasining boshida ham Telegram silkamni joylab boryapman. Ushbu silka orqali kirib, liboslarning razmer va narxlar bilan tanishishingiz va o'zingizga yoqqan tanlagan libosingizga buyurtma berishingiz mumkin. Ekranda Instagram sahifamni ham nomini yozib qoldirib boryapman. Ushbu sahifamizga ham obuna bo'lib qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik, sababi liboslarni nafaqat Telegram kanalimizga, YouTube kanalimizga, balki Instagram kanalimizga ham razmer va narxlar bilan joylab boramiz. Bemalol Instagram orqali ham kuzatib borishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, ekrandagi telefon raqamlarimiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.